Ochig'i, meditsinaga bunaqa mehr berilgan учебный центр umuman ko'rmaganman. Bu joy 4 yillik клиентский bazasi va 15 ga yaqin oliy toifali vrachlar, o'qituvchilardan tashkil topgan bo'lib, bu joy tayyor yurib turgan biznes va buni sizlar bilan eng arzon narxda baraka qilamiz. Bu joyga kirib kelishinglar bilan sizlarni kattagina xoll va reception kutib oladi. Bu joyda 8 ta xona bor va har bitta xonada alohida mehr berib, hamma удобство lar qilib qo'yilgan. Ikkita hojatxonasi erkaklar va ayollarga qilib qo'yilgan. Joy maydoniga keladigan bo'lsak, 300 kvadrat, remontlari идеальный holatda, hech qanaqa расход qilib, remont qilib yurmaysizlar, сразу ish boshlasanglar bo'ladi. Daromadiga kelsak, uchta xonani o'zi joy arendasi va o'qituvchilar bemalol qoplaydi ekan. Qolgan beshta xonadan daromad qilsanglar bo'ladi. Bu joy litsenziyasi olingan va sizlar, eng asosiysi, o'quvchilarga sertifikat va diplom berish imkoniyatinglar bor. Bundan tashqari, CRM tizimiga o'tilgan, kassa apparatlari, налоговый tarafda hamma hujjatlari tayyor. Bu joyni sotib olsanglar, сразу nominglarga o'tkazib beriladi. Hammaga qiziq joyi, joy arendasiga kelsak, 1,5 ming, biznes narxi 15,5 ming dollar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumot olishinglar mumkin. Joy lokatsiyasiga kelsak, Shayxontohur tumani, Gulzor chorrahi, Havas ikkinchi etajida joylashgan. To'liq lokatsiyani Telegram kanalimizga joylab qo'yamiz. Layk bosib, xuddi shunaqa biznesga qiziqqan yaqininglarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.